bolamni urishdi. Sizga tanish holatmi? Bilamizki, bolalarimiz bog'cha, maktab, oliy o'quv yurtlariga borishadi va turli xil do'stlar o'tirishadi. Atrofida turli xil o'rtoqlari bo'ladi. Jamiyatda yashagandan so'ng va bolalarimiz bilan ba'zi bir xillarda noxush holatlar yuzaga keladi. Qiz bolami, o'g'il bolami ahamiyat yo'q, bolamizni urib qo'yish mumkin-da. Nima sababdan bunaqa bo'ladi? Siz darrov boshqa bolalar bilan urushish, janjallashish, ota-onasi bilan janjallashishga o'tib ketmang. Agar butun umrga bolangizning holatini yaxshilamoqchi bo'lsangiz, mani tavsiyalarimni albatta oxirgacha eshiting. Bolani agar juda ham pastga urib yuborgan bo'lsak, samotsenkasini tushirib yuborgan bo'lsak, bolamizni hurmat qilmasak, mensimasak, bolani tashqaridan urishadi. Ya'ni sen bolangni yaxshi ko'rasan-ku, yuragingni och, bolangni sevishingni ayt, bolangni hurmat qil, bolangni qadrla. Ya'ni sani ham munosabating shunaqa qo'yib bersa, bizga ham urgimiz keladi bolamizni, tashqaridagilar bizga urib ko'rsatib berayotgan bo'ladi. Siz bu holatni to'g'rilashingiz bilan, bolangizni qadrlash, yaxshi ko'rish, yaxshi ko'rishingizni bildirishingiz bilan, men yaxshi ko'rmaysiz deya olmayman, hamma yaxshi ko'radi. Faqat shu munosabatni bildirish, bolaga shartsiz munosabatda bo'lish, uni eshitish orqali siz munosabatni to'g'rilab olishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa ikkinchi variant. Juda ko'p uchraydi, bolalarimizni balansini oshirib yuboramiz. Mani qizim chiroyli, mani qizim zo'r, mani qizim olifta, boshqa qizlarga o'xshamaydi, mana bu qiz bunaqa, bu qiz bunaqa muhokama bo'tamiz. Mani o'g'lim zo'r, mani o'g'lim bilimli, mani o'g'lim bunaqa, mani o'g'lim bunaqa. Boshqa bolalarni pastga urib, siz o'zingizni bolangizni balandga ko'tardingiz. Bunaqa qilish ham mumkin emas. Ularni ham Xudo yaratgan, ularni ham qalbida Xudo bor, qaysidir vazifani bajaryapti va Xudo nazar solsa qalbiga, siz bilmagan daqiqalarda u bola ham o'zgarib ketishi mumkin yaxshi tomonlarga-da. Hech kimni pastga urmaslik kerak. Bizni bolamizni baland qo'yganimiz sari boshqa bolalar sanam bizni qatorisan deb ularga urush, janjal orqali ko'rsatib berayotgan bo'ladi. Shunaqa vaqtda sizni vazifangiz urushish, janjallashish ustidan yozish emas, aytanga hamma bolalarni bir xil holatga olib chiqish. Ya'ni bu hozircha shunaqa holatda. Bu ham o'zgara oladi. Meni ham bolamizmi, bu bola ham zo'r-da. Umuman solishtirmasdan, pastga urmasdan har bir bolalarga munosabatda bo'ling.